Nursulton shahrida jahonning 30 mamlakati ekspertlari global hamkorlikka yondashuvning yangi yo'llarini muhokama qiladi. Eslatamiz, nufuzli maydonchaning 5-yillik yig'ilishi 11-12 noyabrda o'tkaziladi. Ishtirokchilar jahondagi tartiblar, iqtisodiyotning o'sish yo'llari mavzularini ko'rib chiqadi. Yadroviy qurolsizlanish va Yevrosiyo davlatlari hamkorligi yangi formati masalalarini muhokama qilish rejalashtirilgan. 2020-yilda mintaqa uchun mavjud bo'lgan tavakkallar o'nligi yuzasidan xalqaro tadqiqot natijalari taqdim etiladi. Свыше 50 человек представляют почти 30 стран мира, среди них. Jahonning 30 davlatidan 50dan ortiq odam keladi. Ular qatorida Nobel tinchlik mukofoti sohibi, 10tacha sobiq hukumat rahbarlari, amaldagi tashqi ishlar vazirlari, asosiy ong markazlari, shu jumladan Carnegie jamg'armasi, Xitoy, Rossiya yirik markazlari, ishlayotgan siyosatchilar, masalan, Rossiya razvedkasining sobiq yetakchisi, Davlat Dumasi qo'mitasi rahbari va boshqalar bor. Yevropaning barcha yirik davlatlaridan nufuzli siyosatchi arboblar tashrifi kutilyapti. Qatnashchilar Yevrosiyo mamlakatlari o'rtasida shunday muloqot shakllanishidan manfaatdor. Именно между всеми странами Евразии. Keng vektorli investitsiyaviy samarali mamlakat mintaqalaridan shunday loyihalar ro'yobga chiqarilmoqda. Uralskda yaqin kelajakda xorijiy kompaniyalar bilan birgalikda ro'yobga chiqariladigan loyihalar Niderlandiya, Buyuk Britaniya va AQSh elchilariga namoyish qilindi. Shulardan biri G'arbiy Qozog'iston viloyatida bunyod etiladigan 5-chi avlod issiqxona majmuasi. Уже все подготовлено до стройки большого комплекса. Gollandiya yirik issiqxonalari majmuasi qurilishi uchun hamma narsa tayyorlangan. Yaqin yillarda pomidor, gul, sabzavot yetishtirish yanada ko'payadi. Bu juda zarur. Yiliga 40 ming tonnagacha bo'ladi. Albatta, bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. 40 tisяч тонн, да, в год, да, да. Но это, конечно, в этапах строится. Diplomatlar Qozog'iston bilan ishonchli bunyodkorlikka yo'naltirilgan innovatsiyaviy hamkorlik muhimligini ta'kidlab o'tdi. Buyuk Britaniya Qozog'iston bilan neft, gaz, tog'kon, moliya, ta'lim va agrosanoat majmuasi sohalarida hamkorlik qilib kelyapti. So'nggi 10 yil mobaynida 30 dan ortiq qo'shma korxona ishga tushdi. G'arbiy Qozog'iston viloyatiga safar mobaynida diplomatlar energetika, neft kimyosi, uglevodorod qazib olish sohalaridagi loyihalar bilan tanishib chiqdi. Shuningdek, ular mintaqada ishlayotgan mahalliy va xorijiy biznes vakillari bilan qator uchrashuvlar o'tkazdi. Germaniyada Yevropadagi eng yirik aviatashuvchi kompaniya Lufthansa xizmatchilari ish tashlash e'lon qildi. Hozircha kompaniya xodimlari ishni 48 soat to'xtatdi. Natijada 1300 reys qoldirildi. Aksiya tufayli 180 ming nafardan ortiq yo'lovchi jabr ko'rdi. Xizmatchilar maoshlarini oshirish va mehnat sharoitini yaxshilashni talab qilmoqda. Kompaniya rahbariyati kelgusi yil fevralida yangi shart-sharoitlar xususida kelishib olish taklifi bilan chiqdi, ammo kasaba uyushmasi hozirning o'zida muzokaralarni boshlashni talab qilgan. Iroqda politsiya namoyishchilarga qarshi o't ochdi. Natijada 4 odam halok bo'ldi, o'nlab odam yaralandi. Eslatamiz, hukumatga qarshi namoyishlar bu mamlakatda oktyabr oyida boshlangan. Amalda deyarli har kuni norozilar markaziy maydonlar va hukumat binolari yaqinida yig'ilmoqda. Odamlar mamlakatdagi qashshoqlik, ishsizlik va korrupsiyadan norozi. Qator shaharlarda tinch namoyishlar ommaviy tartibsizlik va kuch ishlatuvchi tuzilmalar bilan to'qnashuvlarga olib kelgan. Norozilik aksiyalari mamlakat iqtisodiyotiga salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Masalan, o'tgan hafta Basra shahri yaqinidagi eng yirik port qasr yopib qo'yilgan. Meksikada Popocatépetl vulqoni uyg'ondi. U havoga 2 km balandlikgacha chang va kul parchalarini uloqtirdi. Ushbu haftada vulqon 2-chi marta otilgan. Jabrlanganlar haqida ma'lumot yo'q. Ta'kidlash joizki, mazkur vulqon jahondagi eng xavflilar sirasiga kiradi. Ekspertlar uning holatini diqqat bilan kuzatib boryapti. Mamlakat hukumati aholini vulqon otilayotgan hududga yaqinlashmaslikka chaqirdi. Etnoslar Qozog'iston taraqqiyotiga qo'shayotgan hissa 12 noyabr kuni poytaxtda bo'lib o'tadigan ilmiy amaliy konferensiya bosh mavzusi bo'ladi. Ushbu anjuman mamlakat umumiy tarixini chuqur o'rganish, milliy qadriyatlarni ommalashtirish maqsadida o'tkazilmoqda. Tadbir arafasida Chimkent shahrida olimlar, tarixchi va Qozog'iston xalq assambleyasi vakillari to'plandi. Ekspertlar butun mamlakat ahli tanishi uchun yagona ma'lumotlar bazasiga kirishi lozim bo'lgan shaxslar ro'yxatini tuzishga kirishdi. Ular aytishicha, iqtisodiyot, madaniyat, adabiyot va san'at rivojlanishiga katta ulush qo'shgan, shuningdek ilm va sport sohasida yuksak yutuqlarga erishgan odamlar saralab olinadi.
Бұл біздің өңірімізге, біздің жас өспірімдерге әрине үлкен сабақтастықты көрсетеді. Бұл нәрсе өзара алақалар мұстахкемлігіден дәлелет береді ва әлбәтті тарихымызге қошылген қысы. Біз фақат 19-ші асыр адамларыны танеміз. Замандашларымыз хақыда малымат кемрақ. Шының үшін хам бұл малыматларыны толдырыш, бұның үшін малыматлар базасын яратыш зарур. Көптеген этностардың, халықтардың өкілдері туралы көп білмейміз, мәліметтер көп емес, сондықтан оны толықтыру. 500 нафардан зиёд номзод президент ёш кадрлар захирасы танловининг дастлабки 2 босқичидан ўтди. Улар орасида Манғистау вилояти ёшлари ҳам бор. Ғолиблардан бири Серик Ахметов Қўриқ денгиз портига раҳбарлик қилади. Ёш мутахассис келгусида ҳам мамлакатимиз денгиз логистикаси ва транзит салоҳиятини ривожлантиришга хизмат қилиш ниятида. Таъкидлаш жоизки, президент ёш кадрлар захирасига 35 ёшдан ошмаган олий маълумотли, камида 5 йиллик иш стажига эга бўлган қозоғистонликлар кириши мумкин. Там все будет 6 этапов, получается, мы прошли. Бунда жама 6 босқич кўзда тутилган дастлабки 2 босқич жуда мураккаб. Уларда заковат имкониятлари ва вербал тест асосида саралаш ўтказилди. Қолган босқичларда лойиҳалар тақдимоти ва ҳимояси онлайн суҳбат кўзда тутилган. Насиб қилса январгача кадрлар захирасига кира олсам керак. Шанс попасть в кадровый резерв. Qirg'izistonning Norin viloyatida mineral suv qadoqlash korxonasi ochildi. Zavod sovetlar davrida quduq qazilgan joyda barpo etilgan. Yaqindan boshlab suv yilim idishlarga quyila boshlandi. 200 metr chuqurlikdan olingan obihayot quvurlar orqali suv to'plagichga keltiriladi va filtrlanadi. 5 darajagacha sovutiladi. Gazlashtirish uchun shunday ish tutish shart. Quduq yonida hech qanday inshoot yo'q edi, shunchaki suv chiqib yotardi. Qarindosh urug'lar bilan yig'ildik, maslahatlashdik, suv qadoqlashga qaror qildik. Kichkina sex qurdik va qadoqlay boshladik. Ish soatiga bir necha 100 idishdan boshlangandi. Hozir deyarli 1000 ta idish chiqariladi. Bugungi kunda korxona jamoasi eksport uchun sertifikat olish niyatida harakat qilyapti. Dushanbelik o'quvchi Nigora Ashrapova mamlakatning eng ilg'or kashfiyotchilari o'nligiga kirdi. 12 yoshli qizcha mutlaqo o'ziga xos ko'p funksiyali robot yasash bilan mashg'ul. Yaqinda yosh novatorning ishlanmasi, odam boshqarmaydigan jamoat transporti modeli robot texnikasi bo'yicha respublika tanlovida 3-chi o'rinni oldi. Bugungi kunda u o'z loyihasini nufuzli xalqaro tanlovlardan biriga taqdim etishga tayyorlanmoqda. Nigora u nas, можно сказать, эксклюзив. Nigora noyob iqtidor egasi, yuqori darajada ishlayotganlar orasida u yagona qiz, ammo birortasi bu yo'nalishda ish yuritsa, albatta muvaffaqiyat qozonadi. Вот, когда есть, выстреливает очень хорошо. Shuni ham aytish kerakki, intellektual hobby bilan qizaloq atigi 1 yildan buyon shug'ullanayotgan bo'lsa-da, robotni atigi 3 oyda yasashga muvaffaq bo'ldi. Bunda kashfiyotchilar yordam berdi. У нас очень много проблем вот так с этими клешнями были, потому что Qisqichlarni ishlashda muammolarimiz ko'p bo'ldi, chunki ular zarurat tug'ilganda ochilishi va kerak bo'lsa tutib turishi lozim edi. Ammo ko'pincha ochilsa yopilmay qisilib turib qolaverardi. Keyin bilsak, qo'shimcha detal zarur ekan. Bir so'z bilan aytganda, ancha qiynaldik. Eng oxirgi nusxani tayyorlayotganda zarur detalni o'rnata oldik. Так мучились, и вот финальная версия это вот такие штуки. Robot texnikasi Nigora jiddiy shug'ullanayotgan sohalarning bittasi xolos. Qiz tennis bilan ham mashg'ul. Sport unga fikrini jamlash va qisqa vaqtda qaror qabul qilishga yordamlashadi. Shuningdek, o'quvchi tengdoshlariga namuna bo'lib, murakkab matematik vazifalarni ham yechadi. Abayning To'ri Jo'rg'a asari va Yerkimay xalq qo'shig'ini robot do'mbira yordamida ijro etdi. Bu Temirtanni Semidagi Nazarboyev zakovat maktabi o'quvchilari yaratgan. Bolalarning ushbu kashfiyoti buyuk shoir Abay Qo'nanboyevning 175 yilligiga bag'ishlandi. Loyihani ishlab chiqishga 2 oy vaqt sarflandi. Avtomatlashgan Temirtan do'mbira torlarini erkin chaladi va akkordlarni tanlay oladi. Robot musiqiy kompozitsiyalarni kompyuterga kiritilgan notalar yordamida ijro etadi. Uning yaratuvchilari hatto asarning ijro tempini ham nazorat qila oladi. O'quvchilar musiqiy robot notalar bo'lgan taqdirda har qanday kuyni chala olishini ta'kidlaydi. Biz kashf etgan Temirtan boshqa kuylarni ham chala oladi. Shulardan biri To'ri Jo'rg'a. Hozircha robot faqat 5 asarni ijro eta oladi, ammo kelgusida ular sonini oshirish niyatidamiz. U notalar yordamida kuylarni osongina ijro etadi. Avval biz yasagan robot faqat bitta kompozitsiyani chalib bera olardi. Ushbu kashfiyotimiz esa ancha takomillashgan. Demak, mahoratimiz ham bir muncha rivojlanyapti.
Yurtimizda yoshlar yili yakunlanmoqda. Mamlakat birinchi prezidenti e'lon qilgan tashabbus doirasida yosh qozog'istonliklarni rag'batlantirish, qo'llab-quvvatlash, yangi kasblarni o'zlashtirish va avlodlar bardavomligini ta'minlash maqsadida turli tadbirlar o'tkazildi. Ulardan biri mamlakat poytaxtida tashkil qilindi. Yoshlar taniqli jurnalist, dramaturg hamda jamoat arbobi Jabal Yirg'aliyev bilan uchrashdi. Uchrashuv Qozog'iston Respublikasi birinchi prezidenti kutubxonasi tomonidan tashkil etildi. Tashkilotchilar aytishicha, bunday uchrashuvlar yoshlarda katta taassurot qoldiradi. Сугестия принципа аркылы. Өзінің қалыптасқан тәжірибесімен бөлісетін. Сонымен қатар сугестия тамойлы арқылы өзіде топланған тәжірибені бахам көрадіген шу билан бір қаторда яшларға анық вазиятлар үшін тавсия берадіген арбоблар билан учрашиш. Китоб сахифалари ёки ижтимоий тармоқ арқылы емас, бевосита учрашувлар давомида яшларни безота қилган масалалар бўйича жавоб берадиган катта авлод билан ёш буғин орасида фикр алмашинуви ва ҳаёт сабоқларини намоён эта олиш. Мана шундай учрашувларнинг асосий мазмуни дейиш мумкин. Тәжірибе алмасу біл, алмасу білу. Осындай кездесудің мәні деп айтуға болады. Фотолар, ноёб видеолар, қишқи олимпиада бронза соврындори Денис Тен шахсий буюмлари Сеулда ўтаётган кўргазмада тақдим этилди. Бу ерда шунингдек спортчи овозини ҳам тинглаш мумкин. Ташкилотчилар Дениснинг дўстлари суратга олган кадрларни ҳам тўплаган. She don't know all my pretty things. We're only meant for her. Qozog'istonlik figurachi ko'p qirrali qobiliyatga ega edi. Sportchi, fotograf, shoir, musiqachi va quvnoq hamisha yordamga tayyor inson. Uni Qozog'istonda ham, Janubiy Koreyada ham shundayligicha eslab qolishgan. Denis Tenni xotirlash uchun taniqli figurachilar, jurnalistlar tashrif buyurdi. Денисни болалигидан билардим. Унинг муз устидаги дастлабки қадамларини кузатганман. Алматида у ёш болаларни ўргатаётганини ҳам кузатгандим. Денисни илк бор у мени муз устидаги шоуда қатнашишга чақирганида таниганман. Денис атрофини ўрап турган ҳамма одамларга ғамхорлик қиладиган киши сифатида хотирамда қолган. Шунинг учун ҳам уни эсласам қалбимда иллиқлик сезаман. Figurachi hayotida qilib ulgura olmagan ishlarni Denis Ten jamg'armasi davom ettirmoqda. Bir yil davomida jamoat tashkiloti uning she'rlari to'plamini chop etdi va sportchi xotira turnirini o'tkazdi. Shoir va uning ilhom parisi. Mamlakat poytaxtida qozoq xalqining buyuk shoiri, yozuvchisi, dramaturgi va jamoat arbobi Ilyosjon Sug'urovning 125 yilligiga bag'ishlangan adabiy teatrlashtirilgan kecha bo'lib o'tdi. Sahnalashtirilgan tomosha muallifning kuychi poemasi va Muxtor Avezovning Xankeni asarlari asosida tayyorlandi. Mazkur tadbirdan maqsad talaba yoshlarda she'riyatga qiziqish va milliy qadriyatlarga hurmatni shakllantirish. Spektaklning o'ziga xosligi shundaki, unda Nazarboyev universiteti talabalari o'zlarini artistlar sifatida sinab ko'rdi. Asarlarning ba'zi qismlari ingliz tilida ifodali o'qildi. Bu ballarda ruhani jag'nan o'sirid. Balaning shiqarmashlik qobiliyatini o'yatad. Sondiqdan biz osinday bunday ishtabi imkoniyatlarini oshiradi. Shuning uchun ham biz shunday tadbirlar tashkil etamiz. Albatta, ular aslida aktyorlar emas, yosh yigit-qizlar gumanitar fanlarni o'qimagan. Ular bo'lajak muhandis, medik, siyosatchilar, ammo sahnada rol o'ynash ulardagi tortinchoqlikni yengib o'tishga yordam beradi. Natijada fikrini hamma yerda bemalol ayta oladi. Meni kompleks deydi-g'ay, sodan chiquvuna ko'mikdesed. Osi kompleksdan chiqqan bola barliq yerda de erkin o'yin yetkiza oladi. To'g'iz qumaloq Markaziy Osiyoda keng tarqalgan o'yin. U bolada mantiqiy fikrlash va taktik zakovatni rivojlantiradi. Bu o'yinni ko'pincha shashka yoki shaxmatga o'xshatishadi, ammo mutaxassislar aytishicha bu o'yin ancha murakkabroq, chunki o'yinchi abstrakt fikrlashga majbur. Milliy o'yin hatto Janubiy Koreyada ham qiziqish uyg'otdi. Seul yaqinidagi Kayan shaharchasida to'g'iz qumaloq seksiyasi ochildi. Shu yerda yashovchilardan biri qozoq milliy o'yini bilan qiziqib qoldi. Barcha zarur ma'lumotni u internet orqali topishga muvaffaq bo'ldi. Endi murabbiy Janubiy Koreyada to'laqonli turnir tashkil qilish orzusida. Hozircha Koreyada to'g'iz qumaloqni deyarli bilishmaydi. Mankala va Vare shaharlarida shunga o'xshash o'yinlar bo'yicha kichik musobaqalar o'tkaziladi. Men Seulda to'g'iz qumaloq Qozog'iston Federatsiyasi rahbarlari bilan uchrashdim. Biz ma'lumot almashish, faol hamkorlik qilish haqida kelishib oldik. Koreyada to'g'iz qumaloqni ommalashtirish uchun amaliy yordam oldik.